Bunday turaymi? Bunaqasigami? Birat, gapirish kerak yo'q. Qanaqa turishingiz farqi yo'q bu yerda. Tushundingizmi? Qarasanglar-chi bunda. Gapirmaysizmi o'rtoq rejissyor deganlar. Turing deb bo'ldi, gapni boshlang. Nima maqsad, nima u? Turing endi, normal qorinni tortingsan. Mana shu maktabda salkam 50 yildan beri faoliyat yuritib kelaman. Programmasiga qo'shilgan bir tadbir qilishmoqda. Qana qaray. 50 yildan beri ishlayapman. Bitta joyda xursam bular. Agar chi? Qaqa borasiz boshqa? Ha, ishlaysizda. Sizni o'rningiz hech kim kerak emas. Agar mana shu ishida chi bir anu, nima deydi anu? Yaxshiroq bir yog'liroq joyda ishlaganida 50 yil ishlamas, 3 yilda tegi suv quyib, tuhmat qilib, qilib bo'lardingiz. Bu ish hech kim kerak emas. Bu faxrlanadigan narsa emas. Konkretika kerak, hozir xalqqa chi progress, yangiliklar bir. Yangi narsalar kerak, tushunyapsizmi? Qiziq-qiziq narsalardan tushuntiringmi? Normalni gaplardan gapiring. Maktabimiz salkam 1 yilga yaqin rekonstruksiya bo'ldi. Shunaqa. Gapiring. Nima bo'ldi? Rekonstruksiya bo'ldi. Mani sinfimga mana bunday haykallardan o'rnatishdi. Bu ham menga bo'lgan hurmatni natijasi. Konkretni gaplardan gapirsangiz bo'lmaydimi? Amaz aka bir normal odam topsin. Nuriddin, bu yoqqa keling ey. Ssenariyni bering, qarang nima deydi. Nima? Qarang. Ko'ring, o'qing, gaplaringizni yozing. Mana bularni aytdim, mana bularni. Domlaning ahvoli shu bo'lsa, bunga qarab boshqalardan nima kutish mumkin? Qarab qarab turmaysizmi ey? Men mikrofonni ushlab turing, qaytaga bas yengilroq bo'ladi. Sizning mikrofon og'irlik qotdi. Aha. Shuni yonda turib gapirib tursangiz. Davay, motor nachilik, mana. O'qituvchi emas, o'qituvchi bo'ladi bola. Bir ko'r, hammasi. Voy, gapni boshlang. Maktab deganda M harfini katta bilan yoziladi. O'qituvchiligizga bormang, buni o'qib bering bu. Davay, boshlang. Gapiring. Bo'ldi, menda turadi. Shu 1.5 asr ishlabmanda. Qarang. Qarangki, bu yana bir Alloh umr bersa, yarim asrdan ko'proq davr ishlagan bo'lamanda. Voy, sizchi 75 yil yana umr ko'rsangiz hamchi? Siz mana shu yerda ishlayverasiz. Siz ko'ningiz to'qilaverasiz. Sizga hech kim kerak emas. Aytdik-ku, bo'ldi. Siz hech kim torta olmaydi. Siz mana shu haykalni qo'yib beramiz, mana shu chiribdan qolib ketasiz. Ey, menga qarang. Ey, menchi shu maktabda 50 yil ishlatgan bo'lsam, mengachi mahalla rais tomonidan faxriy yorliq berishdi. Tushundingizmi? Siz meni gapim bo'lmang. Siz 9B'dagi Afxonboy tortiga o'xshar ekansiz. Topganimiz shu bo'ldi, maktabda boshqa hech kim yo'q ekan. Bu o'zi siz kimsiz o'zi? O'qituvchimisiz? Men maktabda 50 yildan beri o'z faoliyatimni yuritib kelaman. Siz mana shu turishingiz 50 yildan beri deb o'quvchilarni ham rasvo qilib bo'lgansiz. Bilasizmi, o'quvchilar ham 50 yildan beri odam bo'lgani yo'q. O'zbekiston shuning uchun rivojlanmayapti. Tushunasizmi? Meni bitirgan o'quvchilar hozirda eng keturing mana shu joydan, kelgan joydan keturing. Ahamiyat bermang. Mayli. Undan tashqari tuman hokimi nomidan shaxsan menga faxr yorliq berilib, butun kollektivimiz orasida meni obro'yim yana ham ko'tarildi. Buning uchun biz rahmat, rahmat. Shuning bilan meni olib keting mana. Shuning bilan olib keting. Bor, bor, shuning. Bizlar aziz temli tomoshabinlar, bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Iqtidorli insonlar noodatiy nima edi ko'rsatuv nomi? E bo'ldi, yig'ishtir ko'rsatuv ko'rsatdi. O'ta qay. Yana ko'rishingizcha xolos. Sizni mana shu GTVda ko'ringlar o'rtoqlar. Yig'ishtir dedim. Qorovulmiz. Bular qorovul ekanlar. Qorovulmisiz hali? Voy.